O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i. O'zbekiston Respublikasining 1991-yil 18-noyabrdagi 407 12 sonli O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i to'g'risidagi qonuni bilan tasdiqlangan. Chirchiq shahar axborot kutubxona markazi ushbu kun bilan hammangizni tabriklaydi. Qalbimiz to'la surur, totyo yurt tuprog'i, hilpirab turar mag'rur O'zbekiston bayrog'i. Rangi hayot misoli, yulduzlari hiloli, mustaqillik timsoli O'zbekiston bayrog'i. Iftixor dilimizda, u yo'ldosh yo'limizda, yuksalar qo'limizda O'zbekiston bayrog'i. Gumbazlarda yuksakda, peshtoqlarda falakda, ko'ngillarda yurakda O'zbekiston bayrog'i. Rangi hayot misoli, yulduzlari hiloli, mustaqillik timsoli O'zbekiston bayrog'i.